Assalomu alaykum yurtdoshlar. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Bugun sizlarga men Ozodlik radiosida ish faoliyatini yuritib borayotgan jurnalist Umid aka bilan tanishtiraman. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Aka, sizga beradigan birinchi savollarim bu. Ulardan birinchisi, Ozodlik radiosida qancha vaqtdan beri ishlaysiz? Ozodlik radiosiga kelganimga mana xudo xolasa 8 yil bo'pti, 8 yildan oshibdi. 8 yildan beri ish faoliyatini olib boryapsiz. Ikkinchi savolim, sizda jurnalistika sohasida qanaqadir vyshe obrazovaniye bormi? Umuman jurnalistikaga men jurnalistika umuman aloqasi yo'q odam. Men jurnalistika sohasiga yaqin odam deb hisoblamaganman hech qachon. Umrimda birinchi marta kelib mikrofonni ham ko'rganimda ko'zimga g'alati ko'ringan, chunki bunchalik yaqin mikrofonni hech qachon ko'rmagandim. Va birinchi marta shu ishga kelib, u yumshoq bo'lishini o'shanda bilyapman. Masalan, ish faoliyatingizni boshlashdan oldin, Ozodlik radiosida undan oldin nima ish bilan shug'ullangansiz? Undan oldin ancha ishlardan. Agar oldindan boshlaydigan bo'lsak, albatta o'qiganman, oliy ma'lumotliman, aspiranturani bitirganman. Men falsafa, tarix yo'nalishi bo'yicha meni yo'nalishi sotsiologman bir qisman va shu sohadan uzoq yillari domla bo'lganman. Men institutda dars berganman. Qaysi institutda? Pedinstitutda dars berganman. Qayerda? Angren pedinstitutda. Toshkentdami? Toshkent viloyati. Toshkent viloyati davlat pedagogik institutida. Birinchi Ozodlik radiosiga qanday kirib kelgansiz? Qanday bo'lgan bu? Birinchi kelganimning sababi, xato qilmasam, o'shanda blogerlikdan boshlangan. Men ham oz-moz blog yozib yurardim. Va keyin nima bo'ldi-yu? Endi albatta ziyonli odam sifatida siyosatdan nima bo'lyapti atrofimda qiziqib kelib yurardim va bir kuni shu blogerlik orqasidan tanishib casting bo'lyapti ekan, jurnalistlar kerak ekan deb, shu o'zbek tilini biladigan, rus tilini biladigan. Endi men rus tilini yaxshi bilganim uchun va undan oldin Moskvaga kelganimda men u paytda Moskvada yashardim. Men u paytda Moskvaga ko'chib o'tdim, 3 yil Moskvada yashab yurgandim. Moskvada ham bu yerda ham sotsiologiya politologiyadan akademiyada dars berganman 3 yil kelishimdan oldin Ozodlikka. Va menga taklif qilib qolishdi. Bizda bir sinab ko'rmaysizmi o'zingizni deb. Men avval o'yladim, mendan qanaqa jurnalist chiqar ekan? Axir men akademik ma'lumotim bor. Unaqangi kamera oldida hech qachon turmagan odam nima bo'lar ekan deb. Keyinchalik boya birinchi savolingizga yana javob tarzida keyinchalik men bir narsani tushundimki va men bilan ishlayotgan odamlar bilan tanishganimdan keyin men bir narsani tushundimki, jurnalistika bu albatta o'qish to'g'ri, bu narsa o'z sir asrorlari boshqa, lekin yurakda ham mana bu yerda ham bir nima bo'lishi kerak ekan. Bu narsaga juda qiziqish kerak ekan va men shuncha yil ishlab mana hozirgacha hech ikkilanganim yo'q. Agar umrimni yana 8 yil oldinga qaytarib yana bo'lmoqchiman, sanmisan jurnalist desa, men aytaman albatta jurnalist bo'laman, chunki bu ishning ko'pchilikka yordamim tegayotganini men mana shu yerda his qila boshladim. Aynan yordamingiz tegyapti deb. Va qisman aytdim-ku, men boya domla bo'lganman, auditoriyada ko'pchilik oldida chiqaman. Moskvaga kelganimdan keyin birinchi men boshqa ishlar bilan ham shug'ullanib ko'rganman, kollektorlik qilganman, bir departamentlarda ishlaganman, lekin o'zimni auditoriyamdan ajralib qolganimdan keyin rosa boshida o'zimni talabalarimni sog'indim, auditoriyani sog'indim, fikr almashishni sog'indim va bu yerga kelganimdan keyin menda juda yaxshi imkoniyat paydo bo'ldi. Agar ilgari men 30, 40, 50 juda ko'p bo'lsa 70 kishiga men fikr bildira olsam, endi hozir men millionlarga fikr yetkazish, ular bilan muloqotda bo'lish imkoniyatim ochildi.
Va shundan foydalanyapman. Hozirgi kunda qayerda grajdaningsiz? Hozir men Rossiya. Rossiya fuqarosiman. Necha yil bo'ldi Rossiya fuqarosi bo'lganingizga? 10 yil, 10 yildan oshdi. 11 yil bo'ldi. 11 yil bo'ldi. Tushunarli. Oilaviy mavzularda tegmaymiz, ha? Yo'q, shart emas. Yo'q, oilaviy mavzularda tegmaymiz. Yo, agar farzandingiz deb so'rasangiz, men bemalol aytishim mumkin. Shuni so'rayman. Ha. Farzandlaringizdan nechta? Demak, ikki qizim, bir o'g'lim bor. Ha, uchta farzandingiz bor. Uchta farzandim bor. O'zbekistondan keldim. Ha, kelmaysizmi O'zbekistondan? Osh qiladi. Uyda faqat o'zbekcha gapiramiz. Mana kichkina qizim rus bog'chasiga borsa ham odatda ko'pincha keladi-yu, onasi bilan mama deb ruscha gapirishga tushsa, men albatta to'xtataman. Uyda faqat o'zbek tilida gapiriladi. Tashqariga chiqsang, mana marhamat, ingliz tilida gaplashasanmi? Ruscha gaplasam, gaplashay, lekin uyda, mana shu uyda sen o'zbek tilida gaplashishing kerak va hozircha endi kurash ba'zan janjallargacha boradi, lekin o'zbek tilini hozir mana shu farzandlarimni. Chunki bu yerda bu muhim narsa ekan. Chetga chiqqaningizdan keyin sizni farzandlaringiz, siz oilangizda birlashtirib va sizni yurtingiz bilan bog'lab turadigan narsa, asosiy narsa bu til bo'lar ekan. Chunki siz o'zbek tilida fikrlay boshlaganingizdan keyin o'sha mentalitet deymiz, fikrlash darajangiz ham mana shu tilga bog'lanar ekan. Bu muhim narsa ekan. Aynan. Bu narsani men u yoqda bilmasdim. O'zi ko'p narsani chetga chiqqandan keyin gapirishadi. Mana masalan, men juda ko'p oxirgi paytlari mana bilasiz, kommentlarni o'qigandan keyin kelayotgan nimalarni juda ko'p mana shu so'zlarni eshita boshladim. Vatangado, vatan xoinlari, sizlar O'zbekiston. Bu nafaqat biz haqimizda. Bu nafaqat biz, umuman O'zbekistondan tashqariga chiqqan odamlar haqida, albatta shunaqangi chiqmagan odamlarning fikri. Qani musulmonchilikda, musulmonchilikda musofir bo'lmagan musulmon bo'lmaydi deydi. Bu u yoqda tursin. Insoniylik nuqtai nazaridan hozir biz bir dinamik dunyoda yashayapmiz. Bir joyda qotib qolish bilan chegaralanmaydi. Odamlar butun dunyoda aylanyapti. Bu yer shari bizni yurtimiz. Biz kichkina, aslida biz kichkina bir sharchada yashaymiz. Lekin negadir mana shu kimdir chizib bergan chegaradan tashqarida, tashqariga chiqsa, uni vatangada. Nima uchun u vatangada bo'ladi? U o'zini qidiryapti. Men Yevropada, boshqa mamlakatlarda o'ta aqlli, shunaqangi zakovatli, shunaqangi bilimdon o'zbek yigitlarini uchratdimki, aqlingiz bovar qilmaydi. Qay darajada ular bilim darajasi, saviyasi, dunyoqarashi yuqoriligini ko'rib havas qilasiz. Va shularning ko'pchiligi tashqarida yuribdi, lekin har birini uyida doppi bor, har birini uyida choponi bor. Har biri beshtasi yig'ilib qolsa, albatta borib qayerdadir osh qiladi, O'zbekistonni eslaydi, yotsa ham o'zbekligini eslaydi, tursa ham o'zbekligini eslaydi. Bu muhim narsa. Bilasizmi, bu odamlarni vatangado deb faqat ularni bilmaydigan odamlar ayta oladi. Bu juda xunuk va men bilaman. Men o'zim va boshqalarni eshitgan, bu ular uchun juda katta haqorat. Ular o'zbeklarni, o'zbek madaniyatini qanday ko'tarib, mana shu ko'klarga ko'tarib tanitib yurganini agar ko'rganda edi. O'sha hech qayerga chiqmasdan o'tirgan odamlar va bu gaplarni gapirayotgan odamlar. Ular ikki dunyoda bu gapni, vatangado, xoin degan gaplarni gapirmas edi. Endi vatan deganda tushunchangiz qanaqa? Mana dalning bu savollarga, aslida hamma savollarga qachonlardir kimdir javob bergan, biz faqat u gaplarni takrorlaymiz xolos. Bu savolga allaqachon buyuk odamlar javob berib bo'lishgan. Dalga shu savolni berishganda aytgan ekan, vatan deganda vatanni men kichik vatan va katta vatanni bilaman degan ekan. Kichik vatan bu o'sha har bir odamning kindik qoni to'kilgan joy,
bu küçük vatanı. Ana yurtu diye. Biz dilimizde ana yurt deyiladi. Ana yurtu bo'ladi. Lekin u qayerda borib yashasa, u uning o'sha katta harf bilan yoziladigan vatani bo'ladi. Uning yurti bo'ladi. Yurt degani o'zi biz nima de o'zbeklarda yurt degan tushuncha bu yurti uy bo'lgan. O'sha uyni mana ko'chirib ko'chmanchi agar bo'lsa, qayerga borib ko'chirib shunday qo'ysa, o'sha yer yurti bo'lgan. Hozir siz Kanadaga borasizmi, Rossiyaga borasizmi, Koreyaga borasizmi, yurtingizni qayerda qurgan bo'lsangiz, siz o'sha yerni, o'sha yer vataningiz bo'ladi. Lekin sizni kindik qoningiz to'kilgan joy ham bor. Sizni qarindoshlaringiz, balkim sizni ajdodlaringiz ko'milgan joy bor. Ana o'sha joyni siz unutmasdan farzandlaringizga yetkazib borsangiz, siz o'sha qadriyatlarni saqlab qolgan bo'lasiz. Bilaman, men ko'pchilik oilalarni bilaman, o'sha o'z nimasidan tezroq voz kechishga, tilni o'zgartirishni boshlaydi, urf-odatini o'zgartirishni boshlaydi, tezroq o'sha narsadan voz kechishga. Bu ham balkim o'sha hozirgi dunyoning bir men uchun bu salbiy narsa. Chunki odam o'zagini yo'qotmasligi kerak. Tarixchi sifatida aytamanki, o'zagini yo'qotgan millat, o'zagini yo'qotgan elat yo'q bo'lib ketishga mahkum. Bunday xalqlar mana hozir keyin yana bir muammo juda ko'p ko'raman, millatchilik darajasiga yetadi. Masalan, o'zbeklar qachon paydo bo'lgan? O'zbeklar minglik yillik tarixga ega desa, ikkinchisi aytadi, yo'q dedim. O'zbeklar 500 yillik tarixga ega, kecha paydo bo'ldi, o'zbek degan nom yo'q edi degan narsa bor. Lekin men aytishim mumkinki, har bir millatning, har bir elatning paydo bo'lishi, rivojlanishi, gullab yashnagan davri va vaqti kelib agar shunday davr taqozo qilsa, vaziyat taqozo qilsa, yo'q bo'lib ketish davri bor. Biz hammamiz yo'q bo'lib ketamiz. Endi ko'p odam, siz ka tarixshunos odamda aytib o'tsangiz yaxshi bo'lardi. Ko'p odam, ko'p yoshlar dajib bilishmaydi, o'zbek millati qanday paydo bo'lgan va qayerdan kelib chiqqan. Ko'pchilik bilmaydi. Yo'q, bu savol hozir agar bu haqida gapiradigan bo'lsak, bu bitta qisqacha qilib aytib o'tsak, hamma gap shundaydi, u bu narsani qisqa qilib aytib o'tib bo'lmaydi. Mana bu faqat keyin mening fikrim. Aytaylik, men hozir nima deyishimdan qat'iy nazar bu masalada. Bu masalada o'sha fikrga qarama-qarshi fikr paydo bo'ladi. Sababi bu narsani olim odamlar qilishi kerak. Bu narsani o'rganish kerak. To'g'ri, o'zbek nomi muayyan davrda paydo bo'lgan, kirib kelgan va davlat sifatida shakllangan, juda ko'p vaqt ketgani yo'q. Lekin undan tashqari shu o'zbek elatining, o'zbek millatining paydo bo'lishiga boshqa elatlar, qadimiy xalqlar sabab bo'lgan. O'sha xalqlarning eng yaxshi tomonlarini olib bir millat paydo bo'ldi. Bu har bir millatning paydo bo'lish shakli. Ruslar qanday paydo bo'lgan? Koreyslar, yaponlar, ular ham qandaydir xalqlar qorishmas. Lekin mana shu yerda kimda-kim agar aytsa, men toza rusman deydi. Men juda ko'p so'z bu so'zni eshitaman. Men toza o'zbekman deydi. Yoki men toza tojikman deydi. Toza xitoylikman desa. Indamasdan ustidan kulib qo'yavering odamni. Sababi toza millatning o'zi yo'q. Hamma xalqlar bu aralashma. Meni bir rus tanishim bu yerda nima, jum millatchi edi. Мы русские, biz qonimiz toza deb juda yaxshi ko'rardi shu gapni gapirish. Keyin bir kuni kelib, men bilan o'tirib, g'amgin o'tirib, bilasanmi dedi. Yaqinda onam menga bir sir ochib qo'ydi dedim. Nima bo'ldi desam, onam aytdiki,
Meni katta babam tatar bo'lgan ekan dedi. Bu uning uchun tasavvur qiling, shuncha vaqt o'zini haligi buyuk rus xalqining eng toza qonli o'g'lini deb yurgan yigit uchun bu qanaqangi shok bo'ldi. Sekin-sekin ko'nikdi. Aytdi, tatarlar juda ajoyib xalq ekan dedi bir kunda. Ko'ryapsizmi qanday odam o'zgarishi mumkin? Bu qaltis narsa-da, qaltis narsa. Va bu narsani olimlar shug'ullanishi kerak. Sizga yana bir важный savolim. Sevgi degani nima tushunasiz? O, sevgi. Muhabbat. Yo, endi buni shoirlar gulga taqqoslaydi. Siz как jurnalist qanday taqqoslab tushuntirib bera olasiz mumkin sevgi? Sevgi sevgi bor dedi kimdir. Kimdir sevgi yo'q dedi. Men aytaman, sevgi bor deb hisoblaydigan uchun sevgi bor. Sevgi yo'q deb hisoblaydigan uchun sevgi yo'q. Ya'ni har bir odamda o'zini dunyo qarashi bo'ladi. Chin yurakdan men ishoning, men ham talaba bo'lganman. Meni sevib qolgan ahli tomi ketib qolib, sevadigan darajada ovqat yemasdan ozib to'zib ketgan yigitlarni men ko'rganman. Shunaqa qizlarni ko'rganman, hali o'zini osib qo'yaman, lekin shu odam bilan bo'laman dedi. Bu bor narsa ular uchun. Siz ayta olmaysiz yo'q deb. Ya'ni sevgi bu subyektiv narsa. Subyektiv deganda faqat odamning ichki hissiyoti. Hech qachon sevmagan odam uchun sevgi yo'q. Lekin sevgi faqat negadir ko'pchilik erkak va ayol o'rtasidagi munosabat deyiladi. Undan tashqari yana buyukroq, abadiyroq, mustahkamroq bo'lgan boshqa sevgi turi ham bor. Zaminga sevgi, o'z tug'ilgan joyingizga, do'stlaringizga, onangizga, otangizga, farzandingizga sevgisi. Siz farzandingiz mana farzandingiz bo'ladi. Bir marta farzandingiz boshini mana hidlab ko'ring, kichkina tug'ilgan chaqaloq hidlab ko'ring. Sevgi nimaligini tushunasiz. Haqiqiy sevgi, haqiqiy muhabbat. O'zbekiston qachon oxirgi marta bordingiz? O'zbekistonga endi borib turaman. Oxirgi paytlari masalan 1-2 yil bo'ldi borishga imkon yo'q, chunki ish ko'paygani uchunmi, bilmadim. Yoki men o'zimni shunday ishi ko'p odam deb hisoblasam kerak, balkim. Lekin meni Tojikistonda ham qarindoshlarim bor. U yerga ham masalan borib turishim kerak. Albatta men qani edi imkonim bo'lganda mendan so'rashadi, O'zbekistonga ketkingiz yo'qmi deb aytadi. Men aytaman, agarda menga sharoit yaratib berishsa, agarda menga normal odamga o'xshab yashash uchun men ozmas, menga ko'p kerak emas, men tirikchiligim uchun yetadigan mablag' topib olsam u yerda, meni bolalarim nima erkin deb o'ylaydigan darajada emas, fan bilan shug'ullanish imkonim bo'lganda dedim, men piyoda ketib borardim. O'zbekistonga? O'zbekistonga piyoda ketib borardim. Va men yana bir muhim narsani aytishim mumkinki, meni ahvolimda bo'lgan men minglab va minglab odamlarni bilaman. Agarda ularga siz o'ylaysiz, mana shu yerda yurgan qiyin ahvolda, mana kelganimda men 3 oy quyosh ko'rmaganman. Moskvaga birinchi kelganman, quyosh yo'q. 3 oyda men tamom bo'lganman quyosh ko'rmasdan. Bu odamlarni hali xumrayib yurishini men hech qachon ko'rmadim, chunki bizda quyoshdan ham tirjayib yuradi. Ana shu iliqlik, kulgi nima yetishmas ekan. Va bu narsa doimiy nostalgiya bo'lar ekan. Bu yerga kelgan odamlarni ko'pchiligi ham mana shu yerda ishlayotgan odamlar men ishonchim komilki 90%dan ortig'i o'z xohishi bilan kelmagan. Chunki o'zbeklar oxirgi nari borsa 15 yil, 10-15 yil oldin munaqangi ommaviy ravishda chiqishini boshladi. Unchalik ko'p emas ilgari. Bunga endi muayyan iqtisodiy qiyinchiliklar bo'lgandir, kimdir ko'proq pul topish maqsadida. Har kim o'zini sababi bor chiqib kelishga. Lekin men ishonchim komilki, ular o'sha yerda biz o'zi nima deydi, yerga, mahallaga, qarindoshlarga bog'lanib qolgan xalqmiz.
o'zbeklar juda bog'lanib qolganmiz. Biz juda o'sha yomon ko'rgan qo'shnimiz bo'lsa ham, lekin o'shansiz yashay olmaymiz. Biz urushib katta bo'lgan do'stimiz bo'lsa ham, lekin o'shani o'rni bor. O'shani qumsaymiz. Ana shu qumsash har bir bu yerda yurgan boya aytdim hali vatanga xoin deydiganlar har birini yuragida bor. Ular mana shu fikr bilan tezroq ketsam ekin deb turadi, tezroq qachon ketar ekanman deb shu bilan yashaydi. Ular uyga borib kelish bilan mana bir oy uyda turib kelsa 11 oy keyingi uyga borishini kutib yotadi. Tasavvur qilyapsizmi? Ana shu umri mana shunga bag'ishlanadi. Mana juda ko'p odamlarni bilaman. Aynan oilam deb. Oilam deydi, ha? Oilam deydi, yaqinim deydi. Shular bir durustroq narsaga erishsin deydi. Kimdir farzandlarim katta qilay, kimdir to'y qilay deydi. Har kim o'z mana shu molxonani bir chetiga ana shu ko'tarish kerak deydi. Shu ozmoz yetmay qoldi, Rossiyaga borib ishlab kelay deydi. Albatta, to'g'ri, O'zbekistonda ham ishlash mumkin degan gaplarni ham ko'p eshitaman. Mumkindir. Lekin bu yerda ancha-muncha vaqt ketadi. Bu yerda osonroq ishlash. Buni bu iqtisod shunaqa narsaki, o'zi vaziyatni shuna-shunday taxlab tashlaydi. Odamlar qayerda yaxshi yashash bo'lsa, o'sha yerga intiladi. Buni allaqachon normal qabul qilish kerak. Butun dunyoda. Shavkat Mirziyoyev hozir naparot kelinglar vatanga. Shu pulni shu yerdan topsanglar bo'ladi. Yoki mana yaqinda Amerikaga borib kelib, hamma biznesmenlarni hammaga shunaqa sharoit qilib beraman, O'zbekiston kelinglar, ish faoliyatlar yuritinglar deb prezidentimiz buni aytayapti-ku. Aytayapti, to'g'ri, lekin siz o'ylaysiz, birdaniga mana 26 yillik davrda birdaniga o'zgaradi deb o'ylayapsizmi? Va birdaniga tashqarida necha million o'zbek yuribdi? 5-6-7 million o'zbek yurgandir, ha? Shu o'zbekistonliklar hammasi birdaniga qaytib kelsa, hammasiga birdaniga ish o'rni, normal ish o'rni, o'sha yerda hech bo'lmasa o'sha yerdagini yarmizini qoplaydigan ish o'rinlar bilan ta'minlay oladimi? Mana nimada masala. O'sha sistema agar shunga moyillik ko'rsa, odamlar qaytib boryapti. Biz eshityapmiz, odamlar bo'ldi, jonimga tegdi. Endi kelmayman boshqa. O'sha yerga borib ishlayman deb ketayotganlar ham juda ko'p. Da, lekin ommaviy qaytishgacha hali biroz bor. Odamlar hozir kutyapti O'zbekistonda. Nima bo'lar ekan O'zbekiston yaxshi tomonga o'zgarar. Mana biznesmenlarda, mana Rossiyada yurgan o'zimizni biznesmenlar juda ham bir katta ishlarda qilib yurishdi berga. Aynan shu odamlar tezroq borib, masalan, O'zbekistonda shu ishlab chiqarish qilib, ishchi joylari bilan odamlar ta'minlasa, bunga qanday, buning uchun nima yaxshi bo'larmidi demoqchisiz? Albatta yaxshi bo'lardi. Lekin biznesmenlarni bilasiz-a, biznesmen odam, tadbirkor odam bir tiyinni tiyinigacha hisoblaydigan odam. U bir joyga bir tiyin kiritdimi, o'sha bir tiyinni ikki tiyincha kamda ikki tiyin qilib olishi kerak. Bu normal, u tadbirkor. Uni ishi shu, u shu bilan tirikchilik qiladi. Butun dunyo tadbirkorlari ham shu. U O'zbekistonga kirib borib, hozir risk qilmayaptimikin? Unga tahdid emasmikin? Shuning uchun ular kutib turibdi. Qachonki O'zbekistonda o'shalarni kirib kelishiga huquqiy negiz yaratilsa, qachonki u yerdan haqiqatan mana men kelib ishlayapman, juda yaxshi sharoitlar bo'lyapti, boshqalar bo'lib deb qancha ko'p informatsiya dunyoga tarqashni boshlasa, O'zbekistonda vaziyat o'zgardi, gurkirayapti hammasi degandan keyin siz xavotir olmang. Shunaqangi yugurib kirishadiki, buning uchun esa sharoit yaratib berish kerak. Quruq gap bilan ish bitmaydi. Odamlarga sharoit yaratib bersagina boradi. Tushunarli. Yana mana shu chetda yurgan o'zimizni muhojirlarga, odamlarga qanaqa fikrlaringizni bildira olasiz? Nima gaplar gapira olasiz? Nima tilaklar bor demoqchimiz? Tilaklar
foydali maslahatlar. O'h, maslahat. Men o'zimni maslahat beradigan darajadagi odam deb hisoblamayman hech qachon, chunki har bir odamni o'zini kallasi bor, o'zini bilimi bor, o'zini aqli darajasi bor va har bir odam siz hech ko'rganmisiz o'zini ahmoq deb hisoblaydigan odam. Har bir odam aqlli va o'zini o'zi bilan qana qilib yashashni. Birovga aql o'rgatish eng yomon narsa. Men faqat o'zimni tajribamdan mana balki mana shunday qilsa yaxshi bo'ladi deb aytishim mumkin. Men aytayapman. Yashang bugungi kun bilan, kechangi kun bilan, ertangi kun bilan yashang, lekin yashang, to'liq yashang. Hozirgi kunda biz ko'pchilik yashamayapti. Ko'pchilik ertangi kunni kutib, nimadir kutib o'tiribdi. Mana hozir shuncha vaqt o'tsa shuni qilsam, mana buncha vaqt o'tsa buni qilsam deb buni qarayapti, umr o'tib ketyapti. Eng buyuk ishlar, ayniqsa yoshlarimizga aytmoqchi bo'lganim, eng buyuk ishlar, eng buyuk odamlar 20-25 yoshigacha allaqachon buyukligi aniq bo'lib qolar ekan. O'sha davrda. Siz buyuk bo'lmoqchimisiz, siz nimagadir erishmoqchimisiz, o'sha davrda harakat qiling. 40, 50, 60 ga borgandan keyin odamni g'ayrati so'nadi, odam harakat sustlashadi, keyin muammolar ko'payib ketadi. Ana shu yoshlik davrida yuring, ko'ring, o'qing, biling, qo'ygan maqsadingizga erishishga harakat qiling. O'sha davrda. Agar o'sha davrda siz qilsangiz, demak bu yoqda ham bo'ladi. Keyingi davrga ham yetamiz. Endi eng kritik savollardan misol, nima uchun O'zbekiston Ozodlik radiosiga sanksiya bergan? Sanksiya bergani sababi hamma biladi, bu hech kim uchun sir emas, bu Ozodlik birinchilar qatorida Andijon voqealari bilan bog'liq. Biz o'sha 2005-yilda chiqib ketganmiz yo'ldan. Chunki biz bilan birga boshqa xalqaro axborot agentliklari, masalan BBC va boshqalar ham chiqib ketgan o'sha davrda. Ko'plab xalqaro tashkilotlar ham chiqib ketgan. Chunki biz yoritishni boshlagandan keyin o'sha paytda o'sha Karimov hukumatiga biz bir tomonlama yoritayapmiz degan fikr bo'lgan. Lekin aslida jamiyatning ichida faqat bir tomonlama yoritish, ya'ni hukumatning rasmiy fikri bildirilgan. Biz unga qarshi, qarama-qarshi fikrni odamlardan olish boshlaganimizdan keyin albatta bu mavjud jamiyatga juda qattiq ta'sir qila boshladi. O'shandan keyin biz chiqib ketganmiz. Hozirgi kunda vaziyat keskin, men Mirziyoyev kelgandan keyin munosabat ancha o'zgardi. Biz bildikki, shu prezident ham bizni o'qir ekan. Endi hukumat vakillari o'qiyapti bizni. Odamlar Ozodlik radiosiga. Agar bor yo'q 2 yil oldin siz ozodlikdan sizku deb qochib ketayotgan odam bo'lsa, hozir bizga kelib gapirayotgan odamlar soni ko'paydi. To'g'ri, bizni dushman darajasigacha yetkazadiganlar ham bor. Lekin dushmanlik nimada bildiriladi? Nega sizlar mana bu bitta savolda nega sizlar O'zbekistonni yomonlaysizlar degan fikrda bildir. Biz hech qachon tasavvurni qana qilib O'zbekistonni yomonlab bo'ladi? Uni osmonni yomonlaymizmi? Suvini, yerini, qishloqlarini yomonlaymizmi? Biz faqat tanqid qilamiz xolos. O'sha qayerdadir noto'g'ri, ko'proq biz tanqid qilmaymiz. E'tibor bersangiz, o'sha bizga fikr bildirayotgan odamlarning, o'zbekistonliklarning o'zi, biz faqat platforma beramiz. Fikr uchun platforma beramiz. O'zbekistonda yo'q bo'lgan ovoz berilmayotgan odamlarga biz ovoz beramiz. Ular gapiradi. Shu bizning missiyamiz shundan iborat, boshqa hech narsa emas. Ha, odamlar ko'p sizlarga murojaat qilishadimi? Juda ko'p. Bizni shu darajada ko'p odamlar ko'radi. To'g'ri, bizni so'kishadi ham, haqorat qilishadi ham, yomonlashadi ham, bizni rahmat ham aytishadi, boshqa ham qilishadi. Har xil, lekin hammasi o'qiydi. Hammasi bizni ko'radi. Eng ko'p savol deydimi yo murojaat qilishining sababi nima? Eng ko'p massaviy mana bu narsa e'tibor bergan bo'lsangiz, agar prezident virtual qabulxonasi paydo bo'lgandan keyin o'sha virtual qabulxonaga tushadigan savollarni
Yani biz aldın virtual kabul kanı olsa koşa aldın gibi biz vazifamızın virtual kabul kanı özge tartı yaptı. Lekin virtual kabul kanı hamma neman ham bacarı olma yaptı. Çünkü adamlar yine bizge müracaat kılışken mecbur buluyordu. Benim avazımı hiç kim işitme yaptı degen adam müracaat kılıyordu. Ben başka baradigen cayım yok degen adamlar müracaat kılıyordu. Benim avazımı hiç kim işitme yaptı. Beni haklarım paymal etiliyordu. Himoya qilmayapti men deydigan odamlar murojaat qilyapti. Va buni biz ovoz berishimiz bu qanaqasiga O'zbekistonni faqat yomonlash. Hamma gap shundaki jurnalistikada tanqidiy jurnalistika bor. Bor shou biznes jurnalistikasi bor, sport jurnalistikasi bor. Sport jurnalistikasi futbol haqida, voleybol haqida, basketbol haqida gapiradi. Müştüm gazetesinde satirik resimler, jurnalde satirik resimler çıkardı. Kino hakkındaki jurnalde ya ki televizyonda kino hakkında yapardı. Biz içtimai, iktisadi, siyasi masalelerini götürürüz. Biz muammalar hakkında yapardımız. Bu bizim yönelişimiz. Şunun için biz okuyan adamı, hayalıya, biz fakat negatif birimiz degen fikir bu. Eğer negatif okuyucu kelmesi adamını, unda katta konstitutsiyaviy huquqi bor. O'qimang. Lekin biz ko'ryapmizki, o'sha konstitutsiyaviy huquqdan foydalanib, u o'z xohishi bilan kirib o'qiyapti va jamiyatda bo'layotgan odamlar qiziqyapti, qiziqishga ortib boryapti. Odamlar siyosatga. Odamlar sizlarga murojaat qilishdan ko'ra o'z huquqini, konstitutsiyani yaxshi o'rganib, o'z huquqini himoya qilish o'ylayman ki bu to'g'ri. Kim sizlarga murojaat qilgan? Tushunmadim. Mana odamlar sizlarga qanaqadir muammosini aytishga murojaat qilishadi, to'g'rimi? Lekin o'zi konstitutsiyani o'qib, davlat konstitutsiyasini o'qib, o'zini muammosini o'zi hal qilsa bo'ladi-ku xalq. O'z haqqlarini. Ha, buning uchun endi o'sha haqqlarini bilish kerakmi va o'zida ishonch bo'lish kerakmi? Odamlar bizda afsuski odamlar haq talab qilish zakonchilikka chiqarilgan. Haq talab qilish huquq talab qilish, o'zini huquqini talab qilish yomon narsa hisoblanadi bizda. Nimaga men shu o'ylayman? Bu yomon narsami? Yo'q, yomon narsa aslida yomon narsa emas, lekin bizda shunaqa narsa. Qo'ysang-chi, senga shu kerakmi deydi. Qo'ying, shu pulini berib yuboring deydi. Gay to'xtatsa gay to'xtatsa. Ber shunga 500 so'm beribor, tinchgina ketamiz dedi. U o'ylamaydiki, u gay 500 so'm olgandan keyin o'rganib qoladi shunga deb. Mana bu yerda bir politsiyachi bilan gaplashyapman. Bir tanish politsiyachi mendan so'rayapti. Kimni to'xtatasan ko'proq ko'chada desam, kulib aytayapti. Mana bir qiziq narsa aytaman dedi senga. Ko'chada qirg'izlarni to'xtataman dedi. To'xtatsam qirg'izlar "Vy za shto menya ostanavili?" deb menga pretenziya bildiradi. Tojik bolalarni to'xtatsam, tojik bolalar "Shto vy xotite ot menya? U menya vsyo v poryadke" deydi. O'zbeklarni to'xtataman dedi. O'zbeklarni to'xtatsam dedi, hammasini ichida endi hozir bunaqa yo'q bo'lsa kerak, bu taxminan bir 2 yil, Rossiyada bir 2 yil oldingi gap bu. Pul bo'ladi. Pul bo'ladi. Pul bilan beradi dedi menga. Yoki yur bu yoqqa desam dedi, bo'pti, davay, skolka bu dedi, darrov pul taklif qilish. Hujjat emas joyida dedi. Lekin pul taklif qiladi. Shuning uchun dedi. Shuning uchun to'xtatadi. Shuning uchun politsiyachilar orasida yashil pasport bu ko'zga pul ko'rinadi deyapti. Chunki o'zimiz o'rgatib qo'yganmiz shunga. Biz haq talab qilmaymiz. Bizni tasavvurimizda haq talab qilib ko'r sindirib tashlaydi. Menga kerakmi shu degan gaplar. Xo'sh, bitta odamni sindiradi, ikkita odamni sindiradi. Hamma qarshilik ko'rsatavergandan keyin hammani sindira olmaydi. Shu narsa yo'q, shu fikrga kelish yo'q. Chunki siz o'sha boya aytdingu, odam bizni odamlar hammasi yakka o'zini muammosi bilan bo'lib qolgan. Shuning uchun o'zbekmiz. O'zbekga bek. E'tibor berganmisiz bizda oxirgi yillarda biz kichkinaligimizda panjaralar bor, uy atrofidagi panjaralar baland, devorlar, panjaralar baland bo'lmasdi. Biz yosh bola bo'lib buni qo'shinniga buni tikilardik. Hozir men borib bitta ko'zimga tashlangan narsa
baland baland uydan ham baland devorlar qurish. Bu bilasizmi nima? Bu psixologik atrofdan chegaralanish degani. Ana shu men uyimga kirib olib baland devor bilan atrofdagi muammolardan forig' bo'laman. Mana shu hamma muammolardan deb ichkariga kirib oladi. Yashirinib olish bu. Tashqarida nima bo'lyapti qiziqtirmaydi. Shuning uchun ham uyimiz, hovlimiz ichi toza, chiroyli supurilgan. Shunday tashqariga chiqsangiz, ko'chada sigaret, musor, ko'chaga musor tashlab ketish yoki mashinada ketayotib ko'chadan musor otib yuborish odatiy hol. Chunki bu ko'chay, bu hovli emas bu. Qachonki biz ko'chaga, mamlakatimizga, yerimizga bu meniki bu degan fikr paydo bo'lsagina, biz hech qachon yerga axlat tashlamaymiz. Biz oborib urnaga tashlab kelamiz. Bu narsada endi ko'p xalqlar bor. Biz o'rganadigan. Boshqalardan o'rganish bu uyat emas. Hamma buyuk xalqlar buyukligi boshqalardan yaxshi narsani o'rgangan. Biz boshqalardan yaxshi narsani o'rganishimiz kerak. Yaxshi narsalar bu nimalarga kiradi? Yaxshi narsa bu yaxshi xulq, yaxshi harakat, yaxshi fikrlar. Tarbiyaviy masalalar bizda ham muammolar juda ko'p. Juda ko'p muammolarimiz. Biz ma'naviyat haqida bizdek ko'p gapiradigan xalq bo'lmasa kerak dunyoda. Lekin mana bu yerda, mana Peterda, Moskvada fohisha qizlarning sonini ko'rib odam bu borgan, bu borgan, bu gap. Ma'naviyat qayerda-yu, biz gapirayotgan gapimiz qayerda? Gap bilan amal o'rtasida bizda tafovut juda katta. Biz eng ko'p vatanga muhabbat, vatanga sevgi to'g'risida gapiradigan xalqmiz, lekin menimcha eng ko'p pora oladigan xalq. Porasiz hech narsa bitmaydi. Vatan qani-yu? Bu vatanga sevgi deb aytilmaydi. Mana bu yerda ko'ryapman qancha-qancha bir-birini aldayotgan o'z yurtdoshini sotib, shuni hisobiga tirikchilik qilayotgan, qalloblik qilayotgan odamlar qancha. Bu nima ma'naviyatdan kelib chiqadimi? Vatanga sevgidanmi? Yo'q albatta. Bu o'sha aytilmay qolib ketgan muammolar. Mana sizning vazifangiz ham, bizning vazifamiz ham shu. Muammolarni yoritib chiqarish. Nega dedim, mana Jasmina to'g'risida bir video tayyorladik. Kommentlarni agar o'qib chiqsangiz, mana turibdi kommentlar, ko'pchilik aytadi. Nima kerak bor? Besoqolbozlar to'g'risida gapirish, bizga nima kerak bor uni dedi. Transvestitlar to'g'risida bizga nima kerak bor dedi. Biror kishi aytmadi, biror kishi aytmadi. Ey, balkim shu odamlarni bir muammosi bor, qayerdan paydo bo'layotganini tushunarmiz ular bilan muloqotdan degan fikr paydo bo'ldi. Yo'qot buni degan gap faqat. Nima kerak bor biz transvestitlarga ko'z? Men esa ularga savol berib, ichki dunyosini balkim o'rganardik biz. Shu odamlar bilan muloqot qilib, to'g'ri ularni toshbo'ron qilib tashlashimiz mumkin ilgariga o'xshab. Toshbo'ron qilib otib tashlaylik hammasini. Shu bilan muammo hal bo'larmi? Gitler, bilasizmi, Gitler hokimiyat tepasiga kelgandan keyin ajoyib bir qo'shtirnoq ichida ajoyib bir nima taklif qilgan. Qarilik muammosini bartaraf qilgan. Bilasizmi qanday qilib? Hamma qarilarni, yoshi o'tib qolganlarni hammasini yig'ib konslagerga tiqib tashlagan. Muammo hal bo'lgan. Qarilar yo'q. Shunday hal qilinadi muammo. Hech kim savol bermadi. Nima uchun o'sha bizga chiqmoqchi bo'lgan Jasmin aytmoqchi bo'ldi. Uni gapini hech kim eshitmadi. Ey, bizda kelib geylik qilayotgan, besoqolbozlik qilayotgan, ana shunaqangi yo'llarga ketayotgan bolalar soni ko'payapti dedi. Men chunki ichidan turib bilaman bularni deb aytdi. Yaqinlaringizga qarang, bolalaringizga xabar olib turing, telefon qiling, nima ish qilyapsan, ularni boxabar bo'ling. Yosh-yosh yigitlar kelib sinib ketyapti bu yerda. Psixikasi ko'tarmayapti bu yerda. Alkogolga, narkotikka berilib ketyapti degan gaplari qolib ketdi bu yerda. U aytmoqchi bo'lgan gaplar va biz jamiyatga yetkazib bormoqchi bo'lgan gaplarimiz ham bu yerda qolib ketdi chetda.
Şimdi bu mavzu yopuklu içe kopyet de böyle ismi. Yok, yok, yok. Çünkü keyinçerlik adamlar orası da barbar fikirli edigenler kub. 1 Mart'ta yapırıldı, yani 2. Mart'ta yapırıldı, 3. Mart'ta yapırılgenden keyin bu narsa zapretniliğinden çıkadı. Adamlar muhakeme kılışı boşlagenden keyin, yapırışı boşlagenden keyin özden özü muamma hayır deykenlik, kasal tamamı hayır deykenliği çıkardı. Siz doktorga hiç kelgen misiniz? Doktor şunu karab durup, senin bana şöyle kasal deyip dağılıp taşıgın. Yok, doktor ne kıladı? Sizi rengen kıladı, sizi örgen edi, sizge saval beredi, sizi uşlap koradı. Paypaslap, sizi kasalınız hayır deykenli, sababı ne meykenli biledi. Biz jurnalistlerin vazifemiz, cemiyette buluyordukken kasalliklerini o'rganish nima uchun shu bo'lyapti degan savolga javob berish meni qiziqtirmaydi. U Gitler bo'lishi meni qiziqtiradi. Nima uchun u Gitler bo'ldi? Transvestit bo'lsa nima uchun u transvestit bo'lib qoldi? Meni shu savol qiziqtiradi. Siz qanaqa qilib uni yonida o'tirdingiz deb. Men shunaqa qilib o'tirdim. U odamxo'r bo'lganda ham meni jurnalistik vazifam men o'tirib, sen nega odamxo'rsan deb aytish. Shu menimcha tushuntira oldim jurnalistika nima uchun va meni vazifam nimadan iborat ekan. Sizga ham rahmat, shunchalik mana intervyu berishga rozi bo'ldingiz. Hozir kechasi do'stlar tushunishinglar uchun soat 3:30. 3:30 mana bitirib video qilyapmiz. O'ylaymanki, biz fikrlaringizni kommentariyada qoldirasizlar. Sizga ham katta rahmat. Rahmat, salom. Agar kimgadir meni gapim yetib borgan bo'lsa, meni fikrim shu savolgardan, men kimnidir fikrini o'zgartira olgan bo'lsam, yaxshi ijobiy tomonga o'zgartirgan bo'lsam, men demak bu dunyoda bekor yashab o'tman degan fikrdan uzoq bo'laman. Men hayotimni bir qismi mazmunli o'tdi deb hisoblayman. Shu, sizga rahmat. Sizga ham katta rahmat. Do'stlar, kelgusi videoroliklarimizda ko'rishguncha xayr, hammanglarga rahmat aytib qo'yilar uchun kutib qolaman.